Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real futbol kanali. Copa America, Messi haqida Ronaldo nimalar dedi? Bugun erta tongda bo'lib o'tgan Braziliya va Argentina terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda Messi qahramonlik ko'rsata olmadi va ko'pchilik taxmin qilgandek, bu safar ham terma jamoasi uchun hech nima yutib bera olmadi. Bugun ushbu uchrashuvlardan so'ng futbolchilar tomonidan qanday fikrlar bildirilgani bilan qiziqdik. Luis Suarez: Biz penaltilar seriyasiga omadsizlik evazigagina musobaqani tark etdik. Bu adolatdan emas. Nega deysizmi? Gap shundaki, hakamlar bizning gollarimizni inobatga olmadi va bizni ruhan sindirib tashladi. Bu esa futbol lotereyasida o'z ta'sirini o'tkazmay qolmaydi. Afsuski, musobaqani erta tark etdik. Braziliya va Argentina terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuvni miriqib tomosha qildim. Hech qaysi terma jamoaga muxlislik qilmadim, sababi ikki jamoa tarkibida ham mening do'stlarim to'p suradi. Uchrashuvda Braziliya haqli ravishda g'alaba qozondi desam, adashmagan bo'laman. Ular maydonda yumshoq harakatlanishdi va muxlislarning daldasi ham o'z so'zini aytmay qo'ymadi. Afsuski, Messi uzoq kutilgan g'oliblikni bu safar ham qo'ldan boy berdi. Uning eng yaqin do'sti bo'lganim uchun shuni aytishim mumkinki, Messi uchun bu musobaqa o'ta muhim edi. U qo'lidan kelganini qildi, biroq Braziliya terma jamoasi bugun Messiga yarimta ham imkoniyat qoldirmadi. Shunday bo'lsa-da, Messida hali yana imkoniyatlar bo'ladi. U hali hamon kuchga to'la va yangi marralarni zabt etish uchun albatta kurashga qaytadi. Xames Rodriges: To'g'risini aytsam, uchrashuvdan ko'prog'ini kutgan edim. Afsuski, terma jamoalar o'rtasidagi farq yaqqol ko'rinib qoldi. Braziliya uchrashuvni to'liq nazorat ostida ushlab turdi va haqli ravishda g'oliblikni qo'lga kiritdi. Messi bu mavsumda oltin to'pni qo'lga kiritish uchun eng so'nggi imkonini ham boy berib qo'ydi. Bu achinarli hol bo'lib tuyulsa-da, uning hisobida 5 ta ana shunday sovrini bor ekanligi kishini quvontiradi. Braziliya uchrashuvni sog boshladi va oldindan o'ylagan reja asosida o'tkazdi. Qarabsizki, Tetis Kolonini taktik jangda yengib qo'ydi. O'ylashimcha, musobaqaning ikkinchi finalchisi kim bo'lishidan qat'iy nazar, finalda mezbonlar g'olib chiqadi. Sababi ular musobaqadagi eng kuchli raqibni bugun uyiga kuzatib qo'ydi. Cavani: Bu uchrashuv final oldidan final edi desam adashmagan bo'laman. Tan olish zarur, hozirgi Braziliya so'nggi yillardagilar orasida eng qudratlilardan biri. Tete jamoaviy futbolni targ'ib qilmoqda. Bunaqasi bu terma tarkibda kam uchraydi. Messining ishsiz qolib ketishi ortida maydon egalari tomonidan katta mehnat qilingandan darak beradi. Ular haqli ravishda finalga yo'l olishdi. Messi bu safar ham terma jamoasi uchun foyda keltira olmadi. Shunga qaramasdan, Leo yana ortga qaytishiga aminman. U ruhan juda kuchli inson. Ronaldo: Bu mavsumda terma jamoalar o'rtasidagi eng chiroyli va eng muhim uchrashuvni tomosha qilganimdan mamnunman. Bu Janubiy Amerika klassikasi. Uchrashuvda Braziliya final uchun ko'proq harakat qildi va o'z maqsadiga yetdi. To'g'risi, Argentina uchun biroz alamli bo'lgan mag'lubiyatdan so'ng o'yinni qayta ko'rib chiqish shart. Ularda muammolar shundoq ko'rinib turibdi. Argentinada qarshi hujum deyarli ishlamadi, bos ustiga himoyalanishda ham pozitsion xatolar ko'zga yaqqol tashlanib turibdi. To'g'risi, Lionel uchun afsusdaman, u bu sovrinni yutishga va xalqining mehrini qozonishga katta umid qilgan edi. Agarda u katta marralarni zabt etishni istasa, Messi o'yinni ko'proq o'ziga olishi shart. U kuchli futbolchi bo'lsa-da, o'yinni o'ziga olishni istamayapti. Messi bor e'tiborni maydondagi yetakchiligiga qaratish zarur. Unda bunday sovrinni yutish uchun vaqt yetarli. Agarda Messi xalqaro maydonda ham g'olib chiqishni istasa, yetakchilikni to'liq o'z qo'liga olishi kerak. Atletico Madridga xorvatiyalik futbolchi kerak. Eintracht klubi hujumchisi degan Ante Rebic shu kunlarda Atletico Madrid jamoasi futbolchisiga aylanishi kutilmoqda. Madridliklar futbolchi uchun Frankfurt jamoasiga 40 million euro taklif qilishmoqda. Agarda Rebic Atletico'ga o'tishga rozi bo'lsa, keyingi mavsumda Joao Felix bilan dahshatli tandem hosil qilishi kutilmoqda. Rebic xizmatlariga shuningdek Bavariya klubi ham jiddiy qiziqib qolgani haqida ma'lumotlar mavjud. Shuningdek, Matraslar Londonning Chelsea jamoasi bilan murata borasida muzokaralarga kirishdi deb xabar tarqatdi AS nashri. Yakunlangan mavsumni ijara asosida Madrid klubida o'tkazgan Murataning o'zi Atletico Madridda qolishni istamoqda. Chelsea ispan klubidan futbolchini 50 million euroga sotib olishni talab qilmoqda. Aks holda uni ortga qaytarib olishini e'lon qilgan. Matraslar futbolchini qo'yib yubormoqchi emas, shu sababli tez kunlarda Atletico va Chelsea o'zaro kelishib oladi.
Real Madrid bo'shashmoqda. Pol Pogbani qo'lga kiritish uchun katta vaqtini sarflagan Real Madrid jamoasi Donny van de Beekni transferga ulgurmay qolishlari mumkin. Sababi bugungi kunga qadar futbolchi uchun bir yo'la 8 klub taklif yuborgan. Ular orasida Tottenham va Manchester City singari ajoyib jamoalar mavjud. Futbolchining o'zi zaxira futbolchisi bo'lib qolishdan cho'chib, Real Madridga o'tishni istamayotgan edi. Endilikda ajoyib takliflar orasidan o'ziga qulayini tanlashi mumkin. Barcelona De Jong va Griezmannning taqdimot marosimini qachon o'tkazishi ma'lum bo'ldi. Barcelona klubi yangi futbolchilarning taqdimot marosimini qachon o'tkazishi aniq bo'ldi. Bu haqda Sport.es xabar tarqatdi. Manbaga ko'ra, kataloniyaliklar 5-iyul kuni Frenkie De Jongni muxlislarga tanishtiradi. 11-iyul kuni esa katta ehtimol bilan hujumchi Antoine Griezmannning taqdimot marosimi bo'lib o'tadi. Eslatib o'tamiz, gollandiyalik futbolchi bilan yanvar oyida shartnoma imzolagan bo'lsa, fransiyalik futbolchining transferi hali rasman amalga oshmadi. Mbappe bu yil PSG'dan ketmasligini tasdiqladi. PSG hujumchisi Kylian Mbappe joriy transfer oynasida klubidan ketmasligini ma'lum qildi. 20 yoshli futbolchi Twitter mikroblogida klubning yangi mavsumdagi libosida tushgan suratini joylab, unga "Bu PSG 2019-2020 deb izoh qoldirdi. Matbuotdagi xabarlarga qaraganda Kylian Parijni bu yil tark etmoqchi emas. Shu bilan birga 2022 yilgacha mo'ljallangan shartnomasini uzaytirish niyat ham yo'q. Hujumchi may oyida Fransiya chempionatining o'tgan mavsumdagi eng yaxshi futbolchi va eng yaxshi yosh futbolchi sovrinlarini qabul qilib olar ekan, taqdirlash marosimida so'z olib shunday degandi. Hozir hayotimning juda muhim pallasi, menimcha faoliyatimdagi birinchi yoki ikkinchi burilish nuqtasiga yaqinlashyapman. O'ylaymanki, bu yerda ko'p narsalarni o'rgandim va endi balki mas'uliyatni yetkanga oladigan payt kelganini his qilyapman. Umid qilamanki, bu PSG'da bo'ladi va bundan faqat xursand bo'laman yoki ehtimol bu boshqa joyda, yangi bir, yangi loyihada bo'lar. Iyul oyi o'rtalarida esa Mbappe o'ziga Real jiddiy qiziqayotgan haqidagi xabarlarga munosabat bildirgan edi. Hozir Realga o'tish haqida gapiradigan payt emas. Mendan doim shuni so'raysizlar, lekin hozir emas degandi u. Eslatib o'tamiz, avvalroq Real Mbappe transferini 1 yilga kechiktirgani, uni 2020 yil yozida o'z safiga qo'shib olishni rejalashtirgani xabar qilingan edi. Messi Braziliyaga qarshi o'yindan keyin hakamni aybladi. Argentina terma jamoasi hujumchisi Lionel Messi Amerika Kubogi yarim finalda Braziliyaga qarshi kechgan va 0-2 hisobidagi mag'lubiyat bilan yakunlangan o'yindan keyin hakamlarga e'tiroz bildirdi. Uning fikricha, hakamlar o'yin davomida 2 marta braziliyaliklar darvozasi tomon penalti belgilash mumkin edi. Biz o'yinni yaxshi o'tkazdik, ular bizdan yaxshiroq emasdi. Bu turnirdagi hakamlarning qarorlaridan charchadim. Braziliyaliklar qo'l bilan o'ynashdi, qo'polliklar qilishdi, ammo penalti berilmadi. Bu oqshomda hakam biror vaziyatda VAR xizmatidan foydalanmadi. Bunga aql bovar qilmaydi. Biz qattiq harakat qildik, ammo hakam braziliyaliklarga birorta kartochka bermadi. Kartochkalarni faqat bizga tarqatdi. Hakam o'z qarorlarida nohaq edi deya Messining so'zlarini keltirmoqda Ole manbasi. Boateng Barcelona bilan xayrlashdi. O'tgan mavsumning 2-yarmini ijara asosida Barselonada o'tkazgan yarim himoyachi Kevin Prince Boateng klub bilan xayrlashdi. Bugun karyeramdagi eng zo'r damlardan biri poyoniga yetyapti. Bu tajribaga ega bo'lishdan yordami tekkan barchaga rahmat. Jamoadoshlarim, chempionlar va ajoyib insonlar tufayli birinchi kundanoq bu yerda o'zimni o'z uyimdagidek his eta oldim. Ulardan minnatdorman. Doim yordamga shay turadigan rahbariyat va xodimlarga ham tashakkur bildiraman. Muxlislarga aytar alohida gaplarim bor. Sizlarni doim yuragimda saqlayman. Bu fantastik klub libosini kiyish sharafini oqlash uchun bu yerdagi mashg'ulot va o'yinlarning har bir daqiqasida borimni berib harakat qildim deb yozdi Boateng Instagram sahifasida. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.